O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 4-apreldagi 190-sonli qarorining 5-bandiga asosan Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar hokimliklarining ekspluatatsiya montaj bo'linmalari hamda Toshkent shahar hokimligining yo'l harakatini tashkil etish markazi hududiy ichki ishlar organlarining yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari huzuriga o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 30-iyuldagi 415-sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomga muvofiq hududiy yo'l harakati xavfsizlik boshqarmalarida tashkil etilgan ekspluatatsiya montaj bo'linmalarining aniq vazifalari, majburiyatlari, amalga oshirishi zarur bo'lgan chora-tadbirlar belgilab berildi. Yo'llarda inson xavfsizligini ishonchli ta'minlashda barcha zaruriy choralarni amalga oshirish hozirgi zamon talabi. Yo'llar sifatini yaxshilash, undagi moslamalar, belgilar va chiziqlarni doimiy yangilab borish haydovchi va piyodalarning erkin, xavfsiz va ravon harakatini ta'minlovchi asosiy omillardan biridir. Endilikda avtomobil yo'llarining jihozlanishi yangi zamonaviy texnika va uskunalar yordamida o'z ishining professional mutaxassislari tomonidan amalga oshiriladi. Bugun respublikadagi hududlar orasida birinchilardan bo'lib Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi, ekspluatatsiya montaj boshqarmasi binosining ochilish marosimi bo'lib o'tmoqda. Jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Tadbirni kirish so'zi bilan Ichki ishlar vazirining o'rinbosari polkovnik Bekmurod Abdullayev ochib berib, yo'lda inson xavfsizligini ta'minlash birinchi navbatdagi dolzarb masala ekanligini, yangi tashkil etilgan boshqarma, unda faoliyat olib boruvchi xodimlar hamda ularga foydalanishga topshirilgan zamonaviy texnikalar samarali xizmat qilish zarurligini ta'kidlab o'tdi. Faoliyatini yangitdan boshlagan ekspluatatsiya montaj bo'limlari xodimlarining barchasiga omadlar yor bo'lishini, xalqimiz oldidagi sharafli mehnat bilan yuzlari hamisha yorug' bo'lishini tilab qolamiz. Yangi tashkil etilgan mazkur boshqarma hamda xodimlar shuningdek saf tortgan barcha yangi zamonaviy transport vositalari, uskunalar, jihozlar kelgusida Toshkent viloyati avtomobil yo'llarida har bir fuqaroning salomatligini asrashda samarali xizmat qiladi.